Havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi qurultoy davra suhbatida O'zbekistonda meditsina reformasi haqida gaplashsak, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev rahbar bo'lib kelgandan beri bir yil davomida juda ko'p marta O'zbekistonda tibbiyot sohasidagi jiddiy muammolar va yetishmovchiliklar haqida gapirib keldi. Sog'liqni saqlash tizimida bir qator o'zini yechimini kutayotgan muammolarni muhokama qildik. Aholiga birlamchi tibbiyot yordam tizimining, ayniqsa qishloq vrachlik punktlarida faoliyati talabga mutlaqo javob bermagan to'g'risida gapirdik. Patronaj tizimi ishlamayotganligi to'g'risida gapirdik. Yuqori malakali ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam tuman va shaharlarimizda ko'rsatilmayotganligi, ixtisoslashtirilgan markazlarning viloyat va tuman tibbiyot muassasalari bilan uzviy bog'liqligi yo'qligi, tez tibbiy yordam tizimi faoliyati qoniqarsizligi, kadrlar malakasi pastligi va boshqa salbiy holatlar o'tkazilgan yig'ilishda ta'kidlab o'tgan edik, lekin mana biz Xorazm viloyati va Qoraqalpog'istonda borganimizda ahvol undan ham batarligini ko'rdik. Bitta savolga javob yo'q. Tibbiyot bizda qay darajada? Tizimda shuncha kamchiliklar mavjudligini qaramasdan bir oy muddatda vazirlik rahbariyati, hokimliklar tomonidan vaziyatni tuzatish bo'yicha bironta ham sezilarli o'zgarish va qaror kiritmadi. Amalga oshirilayotgan ishlar kutilayotgan natijani bermayapti va eng achinarlisi, aholimiz tibbiy yordam sifatini qandaydir o'zgarishlar sezmayapti. Shavkat Mirziyoyevning fikrlari O'zbekiston prezidenti kechgan bir yil mobaynida mana shu gaplarni bot takrorladi. Bugungi eshitirishimizda nevropatolog vrach Bahodir aka Salimov qatnashyapti. Bahodir aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mana O'zbekiston prezidenti qo'ygan savolga javob bersangizda, bugungi tibbiyotning ahvoli qanday va uni qanday tuzatsa bo'ladi? Marhamat. Endi prezidentimizni shu tibbiyotda islohotlar o'tkazish to'g'risidagi sa'y harakatlarini biz qo'llab-quvvatlaymiz. Lekin masalalarni struktura jihatdan hisob-kitob qilinganda, men esimda bor, shu 98-yinchi yilda bizni shu taxminan sovet davridagi zdravoxraniyeniyani strukturasini qoldiringlar deb Birlashgan Millatlar Tashkilotining sog'liqni saqlash bo'limi bizga tavsiya qilgan. Biz o'shanda boshqa yo'l bilan ketdik, mana shu KLP'larni mustahkamlash bo'yicha. Yerga bunaqa joylarda faqat zdravpunktlar bo'lardi. Asosiy shu tumanlarda konsentratsiyalashgan shu ixtisoslashgan tibbiy xizmatlar tashkil qilingandi. Mana shu nevrologiya ham, travmatologiya, lor, infeksion bolnitsalar, tuberkulyoz bo'limlari, teri tanosil kasalliklari bo'limlari hozir ko'pi shu yopilibdi. Natijada shu tez shoshilinch yordamni ko'rsatib, shoshilinch yordamga tumanlarda juda katta ehtiyoj yo'q. Katta megapolislarda, katta shaharlarda tez tibbiy yordamga ehtiyoj ko'p. Haligi bemorlar miqdori yoki jarohat olganlar miqdori ko'p. Bu tumanlarda unga nagruzka yo'q. Lekin shtat osmonga chiqib ketgan. KLP'larda ham xuddi shunaqa. 3 kishi ishlaydigan joyda hozir 18 kishi ishlayapti. Bir atalik laboratoriyada o'tirib qo'ygan. U yerda bir kunda bitta qilsa yo ikkita laboratoriya qiladi xolos. EKG apparatlarini davlat olib bergan. Buni bir kunga bir kishi ikkisini EKG qilsa qiladi bo'lmasa yo'q. Menimcha bu KVP sistemasi mana Qoraqalpog'iston, mana Buxoro tuman viloyatlarida o'sha joylarda o'zini yaxshi ko'rsatsa kerak. Keyin qolaversa meditsina fani bilan meditsina amaliyoti o'rtasida uzilik ancha uzilib ketdi. Konferensiyalar, uchrashuvlar, mana shular ancha kam. Hozir faqat shu aptechnik kompaniyalar konferensiyalar o'tkazadi xolos, dorilarning konferensiyasi. Kasalliklarni muhokama qilish, ularni aytaylik, profilaktikasi, davolash, yangi texnologiyalar bular to'g'risida juda kam, ayniqsa tumanlarda. Menimcha viloyatlarda ham shu bo'lsa kerak. Mening nazarimda shu reformalarni qandaydir bir olimlarni to'plab, o'shalarning tavsiyasi bilan harakat qilish kerak. Bahodir aka, men tushundim sizni. Bahodir Salimov, taniqli vrach, o'zbekistonlik. Endi Bahodir aka aytgan gapidan chiqyaptiki, O'zbekistondagi tibbiyotni o'zi kasal. Doktorlar mana kasalni mana olib kelgan paytda bir qarab tashxis qo'yadi. Bir qarashda-da qanaqa kasal, og'ir kasalmi, davolasa bo'ladimi, bo'lmaydiganimi tashxis qo'yadi. Bugungi eshitirishimizda o'sha doktorlar qatnashyapti. Mana bu o'ksiz o'z kindigini o'zi kesar deganday, doktorlarning o'zlarini dardiga davo izlaydi. Bugungi eshitirishimizda Chexiyani shimolidagi bir klinikada ishlayotgan oliy toifadagi vrach Qanot Odil biza bilan aloqada. Qanot aka, mana O'zbekiston tibbiyotini kasal desak, u qanaqa kasal, davolasa bo'ladimi? Sizning fikringiz? Og'ir kasal. Juda og'ir holatda yotgan kasal. Hozircha hozirgi ahvolda davolasa bo'ladi, lekin shunda ham qiyin. Kestashadigan joylari bor albatta. Kestashadigan bu davlatning qaramog'ini
keskin amputatsiya qilish kerak, keskin qisqartirish kerak. Davlat rahbariyati faqatgina yada ruxsat beruvchi yoki man etuvchi choralarni qilsin, lekin mulkdorlikdan chiqish kerak, ya'ni kasalxonalar davlat mulki sifatidan chiqish kerak, davlat sektoridan chiqish kerak, kamroq boshqarish kerak, kamroq nasihat qilish kerak, erkinlik berish kerak. Chet el klinikasida ishlayotgan o'zbekistonlik vrachni fikrlari edi. Eshitirishimizda endi Andijon shahrixonidan vrach Otabek aka Ahliddinov qatnashyapti. Otabek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Otabek aka, sizni fikringiz qanday? Mana shu savollarimizga. Birinchidan, O'zbekiston tibbiyoti Bahodir aka Salimov aytganday, bir xasta bo'lsa, u qanaqa xasta davolasa bo'ladimi? Va bir yil davomida turli yondashuv bo'ldi. Doktorlarni kamsitish, ularni obro'sizlantirish ham bo'ldi. Ayni paytda reforma qilamiz deb, qoch qo'yaman deb ko'z chiqarish ham borligini aytishyapti. Sizning fikrlaringiz shu borada. Qanaqa qilib reforma bo'lish kerak? Avvalambor hozirgi kunda o'tkazilayotgan islohotlar, mana reformalar to'g'ri chiqyapti. Buni inkor qilib bo'lmaydi, chunki har bitta reforma chiqarishdan oldin butun boshli institutlar, katta-katta olimlar, katta-katta kallalar o'tirib bu islohotlarni yozib chizib chiqaradi. Bunga xursand bo'lishimiz kerak. Islohot yozildi, chiqdi. Endi uni ijrosi ham bo'lishi kerak. Shu katta-katta kallalar ulash kerakki, buni ijrosini ham ta'minlashimiz kerak. Bu bizni vazifamiz faqat chiqarib qo'yish emas. Biz olim bo'lsak, shuni ijrosini ham bo'laylik deb, ijrosi ham bo'lishi kerak. Menimcha, buni ijro qilish uchun avvalambor kadrlar salohiyati, uni ijro qiladigan kadrlar bormi, uni qanday yo'lga qo'yish kerak, nima qilsak bu xalqqa, oddiy bemorga yetib boradi bu qilgan islohotimizni foydasi bo'lishi kerak. Demak, yana bir bor qaytaraman, kadr yetishmovchiligi. Albatta, kadr yetishmaydi, juda ko'p kadrlar bilsanglar xususiy tarmoqlarga o'tib ketyapti. Nimaga? Yana uni sababini oqtaradigan bo'lsak, nagruzkalar, jamoat ishlariga qatnashishlar, har xil komissiya vozliklar, majlis vozliklar, oshcha nagruzkalar, oliylarni pastliklari, hammasi buni mutaxassislar davlat tasarrufidagi muassasalardan chiqib xususiyga o'tib ketayotganiga olib kelyapti. Demak, bundan xulosa 11 mingtadan oshiq vrach O'zbekistonda yetishmaydi hozirgi kunda. Buni sababini o'ylasinlar, shu katta kallalar islohot qilayotganlar. Qanday qaytarsak bo'ladi? Qanday rag'batlantirsak bo'ladi? Dori darmonga, tibbiy jihozlarga, narsalarga juda ko'p mablag'lar ajratilyapti hozirgi kunda. Rahmat hukumatimizga, prezidentimizga rahmat. Shuncha harakatlardan ajratib beryapti mablag'lar, lekin uni ishlatilishini nazorat qilish kerakmi? Otabek aka, shu o'rinda savol tug'iladi-da, mana umuman aytilyapti, ya'ni umuman gaplarda, lekin qaysi yo'nalishda bo'ladi O'zbekiston meditsinasi? Kubaga o'xshagan tekin bo'lamizmi, yo Yevropaga o'xshagan o'sha sug'urta tizim bo'ladimi, yoki Afrika mamlakatlariga o'xshagan sof tijoriy maqsaddagi salomatlik sotadigan bir nima bo'lamizmi, zavod, fabrika bo'ladimi bu sog'liq saqlash tizimi? Qaysi yo'nalishdan boramiz degan savol qiziqda. Qanot Odildan so'ramoqchi edim. Qanot Odil, Qanot akadan eshitaylik, keyin siz gapirasiz. Otabek aka, tibbiyotni isloh qilish uchun unga iloji boricha kamroq xalaqit berish kerak. 20-asrning oxirida, 90-yillarning oxirida O'zbekiston hukumati bir qarorga kelgandi xususiy tibbiyotni rivojlantirish uchun va to'g'ri qadamlar ommaviy ravishda bosila boshladi. Ommaviy ravishda shifokorlarga xususiy litsenziyalar berila boshladi. Xususiy tadbirkorlik tibbiyoti rivojlanish maqsadida xususiy poliklinikalar, xususiy tibbiy kabinetlar ochila boshlandi, tibbiy markazlar. Albatta, har qaysi boshlanadigan ish birdaniga odamlarni, jamiyatni, davlatni qondira olmaydi. U payt 90-yillarda hali ko'p tibbiy markazlar sovet davridan qolgan eski uskunalarda yoki eskimas saqlangan uskunalarni ishlatish boshladi oxirgi resurslarni. Lekin keyin Davlat tibbiyot vazirligi yoki sog'liqni saqlash vazirligi yo qaysi darajadaligi bu xato yo'lga qo'yilganini bilishim qiyin, lekin boshqa unga teskari qaror kela boshladi. Ya'ni joylarda tez tibbiy yordam markazlarini rivojlantirish, ularga investitsiya tashlandi, ularga butun grantlar orqali yoki davlat fondlaridan kelgan uskunalar berila boshladi, ular ta'mirlana boshlandi va bu xususiy sektorga katta zarba bo'ldi. Xususiy sektorda shundoq ham o'zi ma'muriy qo'g'inlar bo'lgan, endi ommaviy emas, lekin birikta tibbiy markaz rahbarlari, masalan, haligi qamalganlar haqida ham bilamiz. Endi qanchalik adolatli, adolatsiz va unga baho bera olmayman, u sudning ishi.
prokuraturaning ishi, lekin shunaqa faktlar bo'lgan. Chexiyadagi klinikada ishlayotgan oliy toifali vrach Karat Odil fikrlari edi. Otabek aka, sizning fikrlaringiz shu masalada bo'ya, ya'ni qaysi yo'nalishdan boramiz? O'sha sug'urta meditsinasi yaxshimi? Mana Yevropada bor, Turkiyada bor. Mana hozir bizga Botir Hasanov ham qo'shildi, blogger, Turkiyada ishlayotgan o'zbek tadbirkori va blogger. U kishi ham qo'shildi va Hindiston, Afrika mamlakatlarida sof tijoriy yo'nalish. Kasal bo'lsang, puling bo'lsa davolanasan, bo'lmasa o'lib ketaverasang degan bir sistemada endi bu tijoriy meditsina, sof tijoriy. Otabek aka, sizning fikringiz qanday? Meni fikrim tijoriy meditsina bo'ladimi, sug'urta meditsinasi bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, qaysi davlat, qaysi yo'nalishda bo'lishdan qat'iy nazar, men bitta o'zim fikrimni aytaman. O'zbekiston tibbiyoti O'zbekistonda namunasi bo'ladi. Hech qanaqa brazilsta olmaydi. Prokhovo meditsina ham olmaydi, tijorat meditsina ham olmaydi. O'zbekiston o'zi tanlagan yo'ldan o'zi boradi. Chunki, birinchidan, konstitutsiya osib qo'yilgan har bitta fuqaro sifatli tibbiy xizmat olishga haqqi bor, oladi. Demak, uni tibbiyot xodimi yaxshi tushunadi. Shoshilinch yordam, ekstrani yordam ko'riladi, davlat tomonidan ta'minlab beriladi, ekstrani yordam. Odam o'lib qolmasligi uchun yoki og'ir holatdan chiqib olish uchun davlat tomonidan 100% garantirovani tibbiy xizmat yo'liga qo'yilgan hozir shoshilinch yordam. Endi iyagini o'ylab kelsak, strahovoy deysizmi, tijorat deysizmi, hammasini o'zining muammosi bor. Lekin bundan keyin bo'lish kerak qanday? Har bitta odam o'z imkoniyatiga qarab sog'ligini tiklash kerak va o'zini sog'ligini nazorat qilib borish kerak. Nimaga chet elda, masalan, Yevropa rivojlangan davlatda meditsina juda katta klinikalari bor, aborudovaniyalari juda qimmat, yuri kerak bo'lsa boshqa mamlakatlardan borib odamlar tibbiy xizmat olib keladi. O'zbekistonda ham shunday yo'lga qo'yish kerakki, kim nimaga qodir bo'lsa, shunga borsin. Oddiy misol keltiradigan bo'lsam, odam kiyinish xohlaydi. Oddiy kiyim, oddiy shim, oddiy ko'ylak kiyib yuribdi. Lekin odam faoliyati juda yaxshi kiyinishdi. Demak, u puliga yarasha qimmatbaho butiklarda, qimmatbaho firmali narxlar olib kiyadi. Yoki oddiy mashina, transportligi, harakat vositasi. Odamlar bor, jamoat transportlari yuradi. Chunki pulash 20 til avtobusga yetadi. Jamoat transportda yursan, cho'ntagi ko'taryapmi yursin. Xolasa bizda ham qimmatbaho brendlar, Mercedeslar, haligi nima deydi, qimmatbaho mashinalarni olinmaysiz. U cho'ntagi bog'li, lekin sredstvo передвижения albatta bo'ladi. Xola velosipedda bo'lsa, xola jamoat transport bo'lsin. Lekin birlamchi xalq o'ylagan holda davlatimiz shoshirish tizimni joriy qilib qo'ydi. Xalqim qirilib ketmasin deb. Lekin buyog'i mana shu o'tirgan kallalar, islohot qilayotgan odamlar o'tirib o'ylab chiqib uni именно O'zbekiston yo'li degan narsani o'ylab topish kerak va ana shu yo'lda o'z qopilda ham ketyapmizlar. Otabek aka, Ahliddinov fikrlari edi. Otabek aka, o'sha O'zbekistonni o'ziga xos, o'ziga mos yo'li bo'lishi kerak tibbiyotda deydi. Bu narsa mana Qanot aka aytganday 90-yillar o'sha O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin ko'tarilgan va O'zbekistonni birinchi o'lib ketgan prezidenti Islom Karimov sug'urta sistemasiga qarshi bo'lgan. Qo'shni mamlakatlarda, masalan, Qozog'istonda va Qirg'izistonda sug'urta sistemasi joriy qilindi va ularda ko'ryapmiz, biroz rivojlandi shu ahvol. Bizda status quo O'zbekistonni o'ziga xos yo'li, ya'ni bu tekinmi, bu tijoriymi, sug'urtami tushunib bo'lmaydigan holat, ya'ni mavjud holat shu. Lekin masalan, Germaniyada Angela Merkel ham, oddiy ishchi ham, ko'chadagi bo'lmiz ham bir xil yuqori sifatli tibbiyot bilan ta'minlangan, o'sha sug'urta boy, hamma sug'urta to'laydi. O'shaning uchun boy odam sog'lom bo'ladi, kambag'al odam yaxshi tibbiyot ola olmaydi degan narsa, masalan, Yevropada bu narsa yo'q, Chexiyada ham yo'q. Endi Botir Jon Hasanov biz bilan aloqada, blogger, tadbirkor Turkiyadan. Botir Jon, sizning fikrlaringiz qanaqa shu masalada? Endi siz doktor emassiz, oramizda doktorlarning orasida bloggersiz endi. Sizning fikringiz qanaqa, bir ijtimoiy, siyosiy jihatdan qaysi yo'nalish muhim? Avvalambor hammaga salom deyman. Birinchi navbatda masalani ko'rib chiqishimiz kerak albatta. Hozirgi imkoniyatdan kelib chiqib qanaqa ish tutish jarayonini bir yaxshilab hisoblab ko'rish kerak. Mana sizga oddiy misol aytaman. Nyu-Yorkda, mana AQShda yashayman. AQShda o'ldigan bo'lsak, bir tona sigaret Nyu-Yorkda va Nyu-Yorkda yashaganlar biladi, $15. $15. Aroq $20-25. Bilasizmi? Bundan tushadigan mablag' sog'liqni saqlashga ketadi. Bizda bittagina sigaret qancha? Eng qimmat sigaret $2 boradi-yu bormaydi. O'sha ma'lum rostmi, O'zbekistonda qaydagan bo'lsangiz, $2 boradi-yu bormaydi. Undan tushadigan mablag', masalan, bizda o'sha
Bugungi kunda men sizga aytadigan bo'lsam, yaxshilab iqtisodiy tomondan qarab chiqish kerak bo'ladi. Yaxshi meditsinani yo'lga qo'yish uchun yaxshigina mablag' kerak bo'ladi. Bu mablag' bugun ko'chada yotibdi. Shokir Mirzayev to'g'ri aytadi. Qalamushda yib yotibdi bu narsani. Qanaqa ma'noda? Mana misol uchun o'zimizni uzoqqa bormaylik. Sharqona chakadigan nos deylik-da, to'g'risini aytadigan bo'lsak. Nosni bugun qaysi sanitarni ahvolga javob beradi? Lekin sog'liqqa zarar, sigareta, aroq ham hammasi sog'liqqa zarar. Lekin o'sha narsani davlat nuqtai nazaridan iqtisodiy omillarga kirib taqadigan bo'lsa, uni sertifikatlasin va undan tushadigan daromadni sog'liqni saqlash anaqasiga yo'naltirsin. Bilasizmi, nima Amerikada ixtiyoriy sug'urta tizimi bor. Istasangiz sug'urta bo'lasiz, istamasangiz yo'q. Lekin Yevropada majburiy sug'urta tizimi, hamma sug'urta qilingan. Turkiyada menimcha ishchilar beradi. Qaysi ma'qul shu O'zbekiston uchun? Albatta, lekin bir narsani to'g'ri tushunish kerak-da, lekin bugun O'zbekistondagi sharoitdan kelib chiqqizdi tushunish kerak-da. Amerikadagi to'g'ri sug'urta deymiz, Yevropa, Turkiyadagi sug'urta, lekin bunga moddiy manbasi bor bu davlatlarda. Bizda o'sha moddiy manbasi yo'q. Muammo shu yerda turibdi bugun. Ya'ni davlat yordam berish kerak-a, Botirjon, davlat yordam berish kerak tibbiyotga. Albatta, albatta, albatta. Davlatning eng katta omili xalq bo'ladigan bo'lsa, eng katta tayanchi, eng katta potensial xalq bo'lgan bo'lsa, birinchi navbatda sog'liq turadi, ikkinchi navbatda bilim turadi aka. U moddiy ehtiyojlar, masalan, boyaki ko'mir, gazi yo boshqasi unisi, ular o'tkinchi, lekin birinchi navbatda sog'liq bilan moddiy bilim turadi. Bunga davlat pul ayamaslik kerak aslida. Xo'p, demak, bloger Botir Hasanov o'sha tibbiyot tizimiga davlat yordam berishi kerak deydi. Davlat yordam berish kerak emas, o'sha tibbiyot tizimini o'zi rivojlanadi degan Qanot Odil, doktor Qanot Odil biz bilan hozir aloqada. Davlat sotsializm paytida yordam bergan, tekin bo'lgan. Lekin biz bozor iqtisod davriga kirdik-ku. O'sha bozor iqtisodi davrida qanaqa qilib davlat tizimi bilan xususiy tizim yonma-yon yashashi mumkin? Qasiz eng katta zarba shahar yoki byudjetda asoslangan sog'liq saqlash tizimiga investitsiyalar, ularni kuchaytirish. Ya'ni bu xususiy sektorni nafaqat ma'muriy chora, avvalambor bozor choralari bo'g'a boshladi. Tasavvur qiling, siz xususiy klinika, xususiy poliklinika, xususiy tibbiy markaz ochadigan bo'lsangiz, bu yerda deylik, sizda qandaydir ultrazvuk tashxis xizmati bor. Buni bajarasiz. O'sha apparatni siz falonchi pustonchi pulga sotib olasiz. Davlat kasalxonasida yoki shahar kasalxonasida xuddi shu narsa ular uchun tekinga tushgan. To'g'ri, qandaydir uni ham hisobi bor, lekin o'sha kasalxona rahbarlarining cho'ntagidan emas. U davlat hisobiga tushgan yoki grant hisob. Va ya'ni o'sha apparatda ishlayotgan doktor kam dempingi va narxga xizmat ko'rsatish imkoniyati bor. Ortig'ini cho'ntagiga uradi va yuqoriga beradi. Shunday bo'lgan. Va shu bu asosiy omil. Qanot aka, endi mana bizdan boshqalar ham bor-ku, 15 ta respublika bor, mana Rossiya bor, Qozog'iston, Qirg'iziston, qolaversa o'sha Sharqiy Yevropa mamlakatlari ham o'sha sotsialist tizimda edi. Ular qanaqa qilib reforma bo'ldi? Shunga bir nimangiz bormi? Diagnoz bormi? Mana siz Yevropadagi bir katta klinikada ishlayapsiz, ko'ryapsiz o'sha Yevropadagi klinikalardagi sharoitni. Aniqrog'i men hozir Chexiyada ishlayapman. Men Germaniyani klinikalarini ham ko'rgandim, yoki praktika o'tgandim, ozgina ishlab ko'rgandim. U eng endi yuqori darajada. Menga O'zbekiston misol uchun, O'zbekiston sifatida Chexiya ko'proq misol bo'lar, kitob ko'proq namuna bo'lar deb o'ylayman. Chunki yaqindagina Chexiya ham sog'liq saqlash tizimini O'zbekiston darajasida, taxminan shunday O'zbekiston darajasida edi. Ishlatgan, mana siz ishlatgan joyda katta klinika deysiz. Hozir katta klinika bo'ldi. Oldinmi oddiy rayon kasalxonasi edi. Va bu kasalxona xususiylashtirilgandan keyin, ya'ni hozir bu sobiq rayon kasalxonasi, bu hozir bu xususiy kasalxona, xususiy mulkda investitsiyalar hisobiga, hozir buning darajasi shunaqa bo'ldiki, poytaxtdagi Pragadagi yirik klinikalar hech kam joyi yo'q. Yo'qday bor narsa shu yerda ham bor. Eng zamonaviy tekshiruv uskunalari, operatsiya uskunalari hammasi bor. Va shunday imkoniyatni faqat sug'urta tizimi yaratib beryapti. Agar sug'urta tizimi bo'lmaganda, xususlashtirgan klinikani xususiylashtirgan mulkdor bankrot bo'lishi ehtimoli baland bo'lardi. Unda aholi Chexiyada unaqa boy aholisi boy bo'lmagan Germaniya yoki Amerika singari. Uni qanday eplari, qayerdan pul topardi fuqarolar shunaqa xususiy kasalxonada davolanish. Ya'ni sug'urta tizimi tibbiy muassasalarni
bemalol privatizatsiya qilishdi va privatizatsiya qilgach tibbiy muassasalar o'zini eplab ketish imkoniyati yaratib beradi. Tanlash kerak deb ayta olmayman, uni hech kim bilmaydi hozircha. Lekin O'zbekiston uchun mening nazarimda, mening mashhur ko'rayotgan tajribamga ko'ra shu sug'urta meditsinasi, sug'urta tibbiyoti hozir optimal ko'rinyapti ko'zimga. Yevropada klinikada, to'g'riroq o'sha Chexiyadagi klinikada ishlayotgan oliy toifali doktor Qanot Odil fikrlari edi. Endi Shahrixondagi taniqli vrach Otabek Axliddinovdan so'rasak, mana Qanot akaning fikrlari aytdiki, tanlash kerak bo'lsa, sug'urtani tanlash kerak va klinikalar xususiy bo'lishi kerak dedi. Siz nima deysiz mana shu fikrga, Otabek aka? Har birsa davlatlar o'zining strategiyasi bor. Agar xabarlaring bo'lsa, 2017-2018-2021-yillarga harakatlar strategiyasi ishlab chiqilgan. Hukumatimiz tomonidan rahbariyatimiz. Shuni yana bir qator nazar tashlasak, O'zbekistonning o'zini tanlagan yo'li bor. Nimaga biz sug'urta, strahovaniy meditsina qilishimiz kerak, sug'urta, privatizatsiya qilaylik, ixtisoslashtirilgan markazlar Toshkentdagi, respublika markazidagi viloyatlarga, tumanlarga olib kelaylik, privatizatsiyalar hamma yo'q qilinishi kerak. Lekin nimaga albatta strahovaniy meditsina orqali? Hamma xalqni o'zini tanlagan yo'li, o'zining strategiyasi bor. Nimaga biz kimdadir kisara kopiya qilishimiz kerak? Mana 90-yildan beri Bekmetov kisara kopiya qilib ko'rdik. O'zlaring tanqid qilyapsizlar, mana qilitlar rivojlanmadi yoki u rivojlanmadi yoki bu rivojlanmadi. Nimaga endi yana kimdir nazarini ko'chirib kelib, bitta rivojlantirishga harakat qilishimiz kerak? Rivojlanmasa bo'lmadi, ularni namunasi bizga to'g'ri kelmadi, yana 10 yildan keyin boshqatdan boshlaymizmi? Yo'q. Boshlaymiz, men bunga qarshiman. Hozirgi qilinayotgan islohotlar. Otabek aka, o'sha nomi nima siz aytayotgan narsani? Oshirish kerak. Nomi nima? Tijorat siz aytayotgan O'zbekistondagi formatning nomi nima? Tijoriy meditsinami, sug'urtami yoki tekin meditsinami, nima oti nima uni? Uni oti O'zbekistondagi ishchil reformalardan shakllangan O'zbekiston tibbiyotda O'zbekiston modeli deyiladi buni nomi. Lekin o'sha modelni O'zbekiston prezidenti bir yil davomida shafqatsiz tanqid qildi. Aytdiki, nega odamlar Hindistonga borib davolanyapti? Shunaqa zo'r bo'lsa, bunaqa zo'r bo'lgan joyda tuberkuloz degan kasal bo'lmaydi dedi O'zbekiston prezidentining gapi. To'g'ri tanqid qildi, chunki u model rivojlanmagan. Hozirgi aytayotgan model endi qatapoya bo'lib, endi islohotlar bilan endi oyoqqa turayotgan model to'g'risida gapiryapti. Xo'p, endi 25 yilda ham meva bermagan daraxt, demak, yana meva berishiga shubha bor-da. Mayli. Botir Hasanov biza bilan-da, Botirjon. Hozir men tushunmasiz siz. Men yangi model, endi rivojlanayotgan model to'g'risida aytyapman. Eski 26 yil mobaynida bo'lib kelgan model to'g'risida emas. Endi shakllanib borayotgan islohotlardan endi shakllanayotgan modelda aytyapman. Yangi O'zbekiston tibbiyot modelida. Ha, xo'p, tushundim. Endi tushundim sizni. Rahmat. Otabek Axliddinov fikrlari edi, Shahrixonlik. Jarrohmisiz siz? Jarrohsiz, ha? Xirurg. Ha. Rahmat. Mana Botirjon Hasanov biz bilan aloqada. Botirjon Hasanov, nima degani u sug'urta meditsinasi? Tushuntirib berasiz, mana Amerika misolida yoki Turkiya misolida? Turkiyadagi, Amerikadagi sug'urta tizimasi, yo'dan boqsangiz ham bir xil shaklda shakllangan, ishchini ishidan olib qolinadigan sug'urta chekisi turi bor. Bu yerda har bir ishchini ma'lum miqdorda oyligidan yoki o'sha oladigan maoshidan ma'lum miqdorda oylik olib qoladi. Bu yerda to'lanadigan oylikda qaysi tomonlama davlat standarti bor. Standartdan o'sha sug'urta olib qolinadi va sug'urtaga o'sha ishchini qaysi kasal bo'lgan vaqtda yoki bo'lmasa qaysi tomonlama bir qanaqa tushuntirsam sizga bir ofat qo'ygan paytda yoki boshqa qo'ygan paytda uni to'la to'kis uning sug'urta qoplab beradi uning xarajatlarini. Ama yaqinda bitta odamni quloqni operatsiya qilishgan Amerikada Turkiya vatandoshi ekan. Turkiya sug'urtasi o'shani 1 million dollarga yaqin pul to'labdi. Ya'ni buni o'qidim men. Bu qanaqa kartochka bo'ladi? Plastik kartochka borasiz, doktorlar o'shandan pul yechib oladi. Plastik kartochka bor, o'shandan pul yechib olishadi, ha. Endi bu qanaqadir bir adolatsizlik yo'qmi bu yerda? Masalan, men sug'urta to'layman va men sog'lomman, kasal bo'lmayman. Lekin qanaqadir kasallanadigan odam ham sug'urta to'laydi, u 2 kunni bir o'shandan foydalanaveradi. Yo'q, sog' odam kasal odamni sudraydimi bu sistemada? Shunaqa bo'lyapti? Yo, endi bitta narsa bor-da, inson borki kasal bo'ladi albatta. Inson borki, jon borki albatta kasal bo'ladi. Bu jarayonda to'g'ri tushunish kerak.
To'g'ri, siz misol uchun sug'urta to'laysiz. Xohlaysizmi yo'qmi, hozir kasal bo'lmaysiz mumkin. Yoki 5 yildan keyin kasal bo'lasiz, albatta insonda bor bu narsa. Bu narsaga garantiya yo'q, men kasal bo'lmayman degan insonni o'zi yo'q-da. Hozirki misol uchun ikki tizimdan kelib chiqqan holda ham aytishimiz mumkin bu narsani. Lekin shunda shu tomoni ham bor. Turkiyada menga shu tomoni yoqadi. Davlat sug'urtasi bor, shaxsiy sug'urta bor. Bular ikkalasi farqli. O'zi SSK degani davlatniki, SSK. Ha, SSK degani davlatniki, davlatga oid. Endi bu qanaqa ishlaydi? Ya'ni bilam, Amerikani mayli bilam, Amerika mukammal. E'tiroz yo'q. Lekin Turkiya ham O'zbekistonga o'xshagan, olib ket bu sug'urtangni, qo'limga pul ber, ustiga pul ber, doriga pul ber deb aytmaydimi? Ya'ni bir korrupsiya yo'qmi? Yo ishlayaptimi bu tizima? Yo'q, chunki davlat siz aytgan sizniki, asosan undan foydalanadigan odamlarning 80% xususiy bolnitsalarga boradi, xususiy xastaxonalarga boradi va u yerdan o'zini kerakli muolajasini oladi. Bu jarayonda xususiy bilasiz, davlat nazoratida va ularni ko'rib chiqish jarayonida bo'linadigan jarayonlarni hammasini davlat nazoratida ko'rib boriladi. Botir Hasanov fikrlari endi ayni paytda mana O'zbekistondan, Samarqanddan borgan, Amerikaga borgan, Green Card bilan borgan bir nechta ayollar Amerika sug'urta sistemasini nozik joylarini topib, korrupsiya qilgani bois sudga tortilgan. Eshitdingizmi buni, Botirjon, bu xabarni ham? Ya'ni bu zaif taraflari ham bor shekilli bu sistemani. Yo'q, zaif tarafi bilasiz, hech bir sistema full shaklda, ya'ni to'laligicha ishlab keta olmaydi. Bu hayotda ma'noda 80% ishlashi mumkin to'g'ri shaklda, lekin 100% hech bir tizim ishlamaydi shu shaklda. Shuncha qaysi tomonlama foydalangan? Mana o'zi ko'rdi, foydalandi. Qaysi tomonlama o'sha davlatga zarar keltirgan nuqta nazardan qancha jazoga tortildi bu qiz? Ha. Oddiy holat bo'ldi. Bo'ldi, misol uchun 100 barobargacha misol uchun jarimasini unda beryapti endi davlatga. Bu juda katta naqa. Davlatga qaysi tomonlama qo'yib qo'ygandir, ochib qo'yib qo'ygandir, lekin u qilgan jinoyati misol uchun 1 million dollar bo'lgan bo'lsa, umr davomida qancha odamlarga misol uchun qaytarib berish sharti bilan o'zlartiroq qo'yilyapti. Ha, mol mulki musodara bo'ldi ular, uylari, mol mulki musodara bo'ldi. Albatta. Endi o'z bayli Amerika Turkiya tibbiyotini bildik, ya'ni yaxshimi yomonmi ishlayotgan ekan. O'zbekiston tibbiyotini ahvoli qanday? O'zi savolimiz ham shu. Qarat aka, nima deysiz savolga? Oddiy savol. Qanaqa ahvolda? Afrikadan battar. Nomiga bepul yoki bir arzon tibbiy xizmatlar ko'rilgan. Amalda esa siz yuqorida aytganingiz soft tijoriy bo'ladi amalda. Ya'ni yerda korrupsiya momenti juda ham katta. Ya'ni korrupsiya deb hali doktorlarga oldi berdi, doktorlarga, hamshiralarga, sanitarkalarga nimalar nazar tutmayapman. Korrupsiya shunisi borki, narxlar, yada pulli xizmatlar ham bor, bepulliga qaramay. Lekin pulli xizmatlarning narxi dunyo miqyosida dempingi yo'q, aholiga esa og'irlik qiladi. Qolaversa, uning ustiga baribir kamchilik bor. Men hech tushunolmayapman, nima uchun pulli xizmatlar bor kasalxonaga patsient, bemor yoki uning qarindoshlari dori bilan kirib borish kerak. Dori sotib olib, aptekada dori sotib olib, dori bilan kirish kerak. Xizmat pulli kerak rasmiy. Men shuni tushunolmayapman. Men tushunolmayapman, nima uchun haligi bepul deb bayon qilingan, masalan, hali shahar miqyosidami yoki viloyat miqyosidami shoshilinch test markazlar bayon qilingan kasalxonalari yerda nima uchun pulli xizmat borligi, men uchun bu hamma sir. Davlat tezroq sug'urta prinsiplarini, sug'urta tibbiyot prinsiplarini tezroq tiklash kerak va kasalxonalarni yoki poliklinikalarni privatizatsiya yoki xususiylashtirish jarayonini yana takrorlash kerak. Keyin men o'ylardim, bu endi xususiy moment, bu hali detal deb bo'ladi. Ali tibbiy markazlardan, mavjud tibbiy markazlardan eng ali katta yaxshi istiqbolga ega bu hozirgi kunda medsanchastlar deyiladi. Masalan, har xil zavodlarni, fabrikalarni qoshida agar ular muvaffaqiyatli bo'lsa, o'sha korxonalar va ular qoshidagi tibbiy sanitariya qismlari ular ali yangi tibbiyotning o'choqlari bo'lishi mumkin. Ular o'shlarning atrofida ko'p narsa rivojlanishi mumkin. Chunki ularda moliyalashtirish bor.
ular moliyaviy finans masalasi va ularni material bazasi ancha kuchliroq. Qaydadir fikrlari edi. Otabek aka nima deysiz, mana tanqid qilyapti, mavjud O'zbekistondagi mavjud tibbiyotni Afrikadan battar deyapti, lekin Afrikada o'zbek vrachlar ishlayapti. Buni ham aytib o'tishimiz kerak. Otabek aka, sizning fikringiz? Ha, albatta. Meni fikrim shuki, qo'shilasiz tanqidlarga. Barcha mana shu qurultoy ishtirokchilarga bitta savol bermoqchiman. Страховой медицина, sug'urta tibbiyoti deyapsizlar-a? Men bitta savol bor. Biz hozir O'zbekistonda tibbiyot to'g'risida gapiryapmiz. O'zbekistonda meditsina, страховой медицина, sug'urta tibbiyoti deyilish kerak emas. O'zbekistonda hammalaring yodda tutinglar. Sog'liqni saqlash tizimi bor, kasallik davolash tizimi yo'q. Buni ham nazarda tutinglar. Kasallikni oldini olish ancha arzon va yengil. Kasallikni o'zini davolashdan ko'ra, demak, oldini ham olish kerak. E'tibor bering, sog'liqni saqlash tizimi. Biz sog'liq saqlash tizimi to'g'risida gapiraylik. Bu davolanish tizimi, mali sug'urta tizimi bo'ladimi, xususiy tizim bo'ladimi, boshqa tizim bo'ladimi, korrupsiya xo'r yig'ilishadimi, negrlar bo'ladimi, Afrika bo'ladimi, lekin O'zbekistonda eshitib olinglar, sog'liqni saqlash tizimi bor. Profilaktikani ham o'ylash kerak. Profilaktika degani sog'liqni saqlash degani. Endi kasal bo'lgandan keyin uni qanday qilib davolash kerak, straховой qilib davolash kerak, xususiyga olib borib pulini olish kerak, Hindiston qilish kerak emas. O'zbekistonda o'zini modeli bor, sog'liqni saqlash tizimi bor. Tushundim. Xo'p, nima Otabek aka, dunyoda shu paytgacha bir necha tizimlar bor, sog'liqni saqlash tizimlari haqida gapirsak, demak, sovet sotsialistik kommunistik tizim bugun Kubada ishlayapti bu narsa. Ya'ni sog'liqni saqlash tizimi mutlaq tekin bo'ladi. Davlat o'zini zimmasiga oladi. Masalan, Kubada eng qimmat jarrohlik operatsiyalari ham tekin. Bu o'sha tekin qismi bor. Endi Yevropada o'sha majburiy sug'urtaga asoslangan tizim bor. Biz Yevropada Chexiyada o'tiribmiz, mana Qanot aka ham aytib o'tdi. Amerikada erkin biroz bu narsa, tijoriy meditsina bor, odamlar straховой esam puli ko'p bo'lsa o'zi to'lab qilishi mumkin. Ayni paytda sug'urta tizimi ham bor, yonma-yon ishlaydi. Va 3-chi dunyo mamlakatlarida, mana Hindistonda, boshqa Afrika mamlakatlarida faqat tijoriy meditsina bor, sog'liq saqlash tizimi. Ya'ni davlat aralashmaydi, odam kasal bo'lsa, puli bo'lsa davolanadi, puli bo'lmasa yo'q. Ya'ni bu yerda aytishadiki, Kubadagi doktorlar odamlarga salomatlik ato qiladi. O'sha Gippokrat qasamini ichib, odamlarga salomatlik ato qiladi. Amerikadagi doktorlar esa salomatlikni sotadi deyishadi. Ya'ni farqli, mana Otabek ham aytib o'tibdi. Salomatlik ato qilmaydi, sotishadi deyishadi. Ya'ni qanday bo'lishi kerak? Qanot aka, nima deb o'ylaysiz shu masalani? Qaysi usulim ma'qul? Ya'ni Otabek aka gaplarini ham eshitdingiz mana. Amalda haqiqatda ham bizning ishimiz aholiga, odamlarga sog'liq sotish. Siz aytgan yuqori hali Amerikaning tizimi haqiqatga yaqinroq. Idealizmga asoslanmagan hayot, realligida hayot qonunlariga asoslangan tizim. Endi davlatning ishi, to'g'ri, siz va agar siz to'g'ri tushungan bo'lsam, o'sha Amerika sistemasi yoki sog'liq sotish tizimida suiiste'mol qilishlar ko'p bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz. Ha, to'g'ri, lekin suiiste'mol qilish ana Kuba sistemasida ham bo'ladi va bor. Biz buni Kubada bo'lmagan bo'lsak ham, sovet davrida O'zbekiston ichida o'zi ko'rib to'ydik. Suiiste'molga qarshi kurashish mana bu yeri davlatning bevosita funksiyasi. Ya'ni davlat sog'liq saqlash tizimiga yashashga erkinlik berib qo'yish kerak. Bu davlatning tashvishi emas. Davlat faqat xalaqit bermasligi kerak. Lekin shu yaratilgan sog'liq saqlash tizimida suiiste'molga yo'l qo'ymaslik uchun davlat, jamoat nazorati zarur bo'ladi. Ham umumiy odamlar tarbiya qilish. Ya'ni demak, biz yana ma'rifat sistemasiga ham qaytamiz. Demak, ma'rifat sistemasi shunday insonlarni va ular ichidan yaxshi inson ichidan yaxshi doktor chiqadi. Agar inson materiallari zaif bo'lib ketgan bo'lsa, albatta undan yaxshi doktor ham chiqish qiyinroq bo'ladi. Bu ancha chuqur va bu muammo yechimi umumiy davlat holatiga, jamiyat holatiga va ma'rifat holatiga taqalib turibdi. Ya'ni umumiy islohotlarga taqaladi, deyapti Qanot Odil.
ozodlik qurultoyi eshittirishida O'zbekistondagi meditsina reformasi haqida gaplashyapmiz. Sog'liqni saqlash tizimini islohoti, ya'ni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev qo'ygan masala ham shu. O'zbekiston prezidenti demak juda katta markazlarni Toshkentda tiqilib qolganiga e'tiroz bildirdi va o'sha yerdagi malakali doktorlarni viloyatlarga yuborildi. Ba'zilar buni surgun deb aytdi-da. Nima uchun Toshkentda yurgan malakali vrach u borib Arnasoyga borish kerak degan ma'noda e'tirozlar bo'ldi, men gaplashdim. Otabek aka qanday qaraysiz shu masalaga? Hammamizga yaxshi ayon, har bitta qishloqda medinstitut yo'q. Demak, har bir viloyat markazida medinstitut yo'q. Medinstitut Toshkentda bor, Toshkentda yashab, Toshkentda o'qigan odam albatta Toshkentda qolgisi keladi, u qaytib o'zini qishlog'iga kelgisi yo'q. U yerda tanish orttirgan, sivilizatsiya ko'rgan boshqa ashirda qolishga harakat qiladi-da, o'z ofisida. Yo, soha mutaxassisi o'kiladi-ku ba'zan. Yurak jarrohligi boshqa va borib u borib qishloqda yuradimi masalan? Paxta teradi, go'ng tashiydi. Yurmaydi. Demak, u o'z xohishi bilan yurmaydi hech qachon. U Toshkentda qolish xohlaydi. Lekin xalqni ko'zlab, xalq manfaatini ko'zlab prezidentimiz juda to'g'ri yo'l tanlab jo'natdi bularni. Ey xalqiga ham ichiga kirish kim bor? Farmi betga kelib qop ketmasa, adagi o'zing tug'ilib o'sgan joydagi odamlarni kim davolaydi deb turib, ularga taklif, mulohaza berib jo'natdi. Demak, to'g'ri qildi. Bu periferiyadagi odamni ham kimdir davolash kerak. Hammasi borasida o'qib qop ketaversa, bu bechora qishlog'idagi palon pul sarflab, meni ham qishlog'im bor edi, ana shu markazda deb borib palon pul to'lab davolari kelish kerak edi. Yo'q. U mutaxassis bekka jo'natib olsin, agar kallasini ishlasa, davlat yordam bersa, uni biznes plani bo'lsa va kallasini ishlatib qilarsa, shu yerda shu markazlarni filiallarini ochadi. Majbur bo'lasa yetib ochishga, chunki uni bilimi bor, hamma salohiyatlari yetadi. Kerak bo'lsa, investitsiya olib kirib bo'lsa ham ochadi va rashq qishlog'idagi odamni ertaga borib, sarg'ayib, yo'l kira qilib borib, katta pul to'lab, deb o'chirtirib turib, davolarni o'zini qishlog'idan davolanish imkoniyati bo'ladi. Deyman, bu to'g'ri fikr, to'g'ri qilyapti. Nimadan so'rasak, Qarat akadan so'rasak. Qarat, odil nima deysiz mana shu masalaga? Toshkentdagi doktorxonalarni qishloqlarga ko'chirish yoki Toshkentdagi vrachlarni qishloqlarga, mana o'zlarini til bilan aytsak, surgun qilinayotganiga munosabatingiz qanaqa, Qarat aka? Nima uchun tibbiyot rivojlanishi hamisha Toshkentda bo'lar, faqatgina poytaxtda. Mana biz ko'ryapmiz, Germaniyada mana hozir o'zimizga ishlatgan kasalxonamiz misol qilib, hech Pragadan qolishadigan joyi yo'q. Va mashina ishlatgan kasalxona ham radius, xizmat radiusi 200 km-cha. Ya'ni 200 km naridan ham odamlar kelib davolanib ketishadi. Nomi yaxshi. Ya'ni boshqa kasalxonalarni biz bilamiz, kasalxona va sanatoriyalarni Karlovy Varida. U ham Pragadan qolishmaydi. Ya'ni hamma narsani poytaxtga tiqishtirish, poytaxtga to'plash shart emas. Eng nomi ulug' klinikalar Amerikada ham, Germaniyada ham, mana Chexiyada ham shunga kelyapti. Ko'proq kichkina shaharlarda, kichkina qishloqlarda hattoki. Qanot odil fikrlaringiz Yevropada doktorlik qilayotgan o'zbek oliy toifali o'zbek doktori. Endi mana Botirjon Hasanovdan so'ramoqchi edim. Botirjon, bilasiz siz Turkiyada olis qishloqda tug'ilgan bir nima bor? Doktor bor. Doktor Aziz Sanjar deydi buni. Bu odam o'sha saraton kasaliga davo topish yo'lidagi qo'shgan hissasi uchun Nobel mukofoti laureati bo'lgan odam, turklardan chiqqan ikkinchi Nobel mukofoti laureati. Aziz Sanjar avvaliga o'sha o'zini qishlog'i Mardinda yurdi, keyin Istanbulda, keyin Amerika Qo'shma Shtatlarida yurdida, ya'ni tepaga qarab ketdi. Va uni bir olib borib bir qishloqqa doktor qilib qo'ysak, tadqiqotlarga zarar yetmaydimi? Shu masalada sizni fikringizni so'ramoqchi edim, Botirjon. Avvalambor bir narsani aytmoqchi kerak, O'zbekistonda islohot qilmoqchi bo'lsa, Gruziyani yo'lini tanlash kerak. Takashvili qilgan ishdan biz ketishimiz kerak. O'zbekistonda tom ma'noda o'sha sog'liqni saqlash bo'ladimi, sug'urta bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Bugun Takashvilida hamma cho'chiydi-da, lekin Takashvilini Gruziya misolida aytadigan bo'lsak, juda meditsinani ham korrupsiyadan ozod qildi. Eng katta meditsinaga sog'liqni saqlashga eng katta omil, eng katta qaysi tomonlarni yo'liga to'sqa bo'ladigan bu korrupsiya. Yaxshi maosh bergan Takashvili xohlagan yaxshi maosh bersa, 10 million, 15 million bitta vrachga yaxshi maosh bersa, u Qoraqalpog'istonga ham borishga tayyor. Surxondaryoni, Buxoroni cho'liga borishga ham tayyor. Bu yerda faqat maoshda ketyapti gap. Buni majburlab olib borib qo'yish yoki boshqa qilish emas. Bu yerda korrupsiya juda katta, bu biznes yo'lida katta to'sqinlik bo'lgan.
Albatta siz boyagi Nobel mukofoti sazovor bo'lgan turk olimi haqida gapirdingiz. Ko'rdingizmi, bu yerda qanaqadir jarayonlar qaysidir ma'noda meditsinada emin erkinlik bor. Davlat aralashmagan jarayonlar bor, ya'ni. Insoniyat o'zida qanaqa iqtidor bo'lsa, to'la to'kisligicha ko'rsata oladigan davlat bo'lsa kerak, bo'lsa rag'bat degan funksiyalar ishlab chiqqan, dasturlar ishlab chiqarilgan. Bizda u narsalar yo'q. O'rta o'rtalik gapirishali juda erta deb o'ylayman. Xo'p, mana pulga borib taqaldi gap, Botirjon. Qanot akadan so'rasak, Qanot aka, mana O'zbekistonga qaytsangiz, qancha oylik bersa rozi bolasiz-da? Necha pul bersin sizga? 1 million, 2 million, gapiravering. Endi hozirgi kunda bo'lmaganda 1000 dollar olish kerak. Bo'lmaganda. 1000 dollarga teng bo'lgan ekvivalent, ya'ni O'zbekiston albatta milliy maosh o'zining mamlakatdagi valyutasi bo'lish kerak, lekin o'sha 1000 dollarga ekvivalent bo'lgan maoshga ega bo'lish kerak deb o'ylayman. O'zbekiston sharoitida kamida. Bu birinchidan. Yana boshqa narsa, siz savolingizda boshqa narsa chiqdi. Sovet davrida tibbiyotga sog'liq saqlash tizimiga shunaqa nazar shakllangan. Esingizda bo'lsa, butun iqtisodiyotni yoki xalq xo'jaligini ikkita sektorga bo'lgan sovet tizimi. A sektor va B sektor. A bu mahsulot hosil qiluvchi, B byudjetni iste'mol qiluvchi sektor. Shundaymi? Tushunyapmanmi? Va sog'liq saqlash tizimi yoki tibbiyot o'sha B sektorga qarashli, ya'ni byudjet iste'mol qiluvchi. A bunday bo'lish kerak emas. Germaniyada ham, Chexiyada ham va boshqa butun Yevropa mamlakatlarida, Amerikada ham shunday bo'lsa kerak. Sog'liq saqlash tizimi byudjet iste'mol qiluvchi sektor emas, byudjetga soliq to'lovchi sektor. Ya'ni biz davlatga foyda keltiryapmiz. Chexiyada soliq to'layapmiz. Bizning xizmatlarimiz qoplanishiga tibbiy sug'urta madad bo'lib turibdi. Ana o'shanda shu holatda agar tibbiy sug'urta bo'lsa, agar tibbiyot sohasi o'zini o'zi boqadigan bo'lsa, ana o'shanda maoshlar shifokorlarni, hamshiralarni, sanitarkalarni maoshi davlat uchun tashvish bo'lmay qoladi. Biz o'zimiz o'zimiz boqamiz shunda. Va o'zimiz uchun kerak bo'lsa 1000 dollarlik, kerak bo'lsa 2000 dollarlik maoshlar o'rnatishimiz mumkin. Bu bizning ish sifatimizga bog'liq bo'ladi. Bizning xalq atrofdagi aholi tan olishi bog'liq bo'ladi, bizning mashhurligimizga bog'liq bo'ladi. Va keyin mana prezident yana chaqirdiki, mana butun mutaxassislar O'zbekistonga qaytsin deb. Bu birinchidan qaytish oson emas. Bu yerdagi sharoitda O'zbekiston ta'minlanmaydi. Men masalan boshqacha chaqirardim. Chaqirish kerak, lekin nafaqat O'zbekistondan chiqqan doktorlar, umuman nima uchun mana chekada O'zbekistondan chiqqan doktorlar ishlayapti, boshqa mamlakat Ukrainada ishlayapti, Qozog'istonda ishlayapti, Germaniyada ham xuddi shunaqa, yerda ham ta'lim yarimga yaqin hamma doktorlar Iroqdan, Turkiyadan, Avstriyadan, Makedoniyadan, xullas men boshqa qo'shiqlar ko'rgandim, butun dunyodan shifokorlar kelib to'plangan. O'zbekiston shunaqa sharoit yaratdi. Nafaqat O'zbekistonning doktorlari, boshqa mamlakat doktorlari kelib ishlashdi. Nemislar borib qo'shdi o'zining filiallarini ochishsin. Shunchaki O'zbekistonning iqlimi bo'yicha shunday sharoitlar borki, Yevropada yo'q shunaqa sharoit. Germaniya yoki Chexiya kasalxonalar, xususiy kasalxonalar mulkdorlari o'sha yerda filiallarini ochishga qiziqishsin. Xususan mana Chexiyada ishlayotgan kasalxonalar rahbariyati qiziqib qoldi o'sha O'zbekistonga. Bu haqida gapirganda O'zbekiston iqlimi haqida gapirgan qiziqib qolishdi. Agar va sharoit shunga mos kelsa, ular masalan o'zining bironta filialni ochishga tayyor bo'lishi mumkin. Qanot odil fikrlari edi. Bitta gap aytdi Qanot aka. Demak, dunyodagi meditsina tizimi byudjetdan ta'minlanmaydi. Aksincha byudjetni boqib turadi va boy badavlat bir tizim, xuddi bir Mercedes-Benz zavodi kabi degan bir fikrni tushundim-da. Botirjon, nima deysiz mana shu masalaga? Masalan, Amerikada o'sha doktorxonalar shu qadar boymi? Soliq to'laydigan yo Turkiyada. Doktorlarning ahvoli qanday? Ular qanday nimada yuradi? Oyligi qancha? Obro'si, mol-mulki qancha? Bilsangiz agar, Botirjon. Demak, Botirjon bilan aloqa uzilib qoldi. Endi savol borib o'sha doktorni, vrachni ijtimoiy obro'siga borib taqaldi-da jamoat orasida. Masalan, oddiy bir avtoslesarni olsak, 2 oy o'qiganmi, o'qimaganmi, birovning mashinasini tuzatib beradi va mashinamni pulga tuzatdim deb hech kim borib shikoyat qilmaydi.
lekin kasalini borib pulga davolatsa, mendan doktorlar pul oldi deb dodvoy soladi. Shu ma'noda 11 yil o'qigan doktorni obrosi bilan o'sha avtoslesarni obrosi o'rtasida odamlar zehniyatida tekin meditsinaga o'rganib ketish nimasi bordi? Doktorlar tekin davolashi kerak degan fikr o'rnashgan. Lekin mashinasini pulga tuzatiladigan odam o'zini organizmini, hayotini doktorga nima qilar ekan, o'shanda pul qizg'alanganday bir zehniyatda muammolar bordi. Ya'ni doktorning obrosi qanaqa bo'lishi kerak? Qanot aka, Qanot Odil. Savolingiz uchun rahmat. Juda ham o'tkir savol va dolzarb savol. Mana Chexiya deb holatda aytdi. Chexiya hali bu Germaniya emas. Chexiyada ko'chada ko'cha-ko'yda ko'rishsa odamlar "Pan doktor, dobrый день" deb uzoqdan so'rashadi. Hurmat bor, hurmat katta. Hali siz aytganingiz zehniyat orasida ongda ijtimoiy doktorning ijtimoiy holati juda yuqori hisoblanadi va uning puli bor, yo'q, hech kim qaramaydi. O'zbekistonda afsuski men ishlayotgan davrda e'tibor berardim haligi. Zo'ra tilinuvchi da doktor, doktorjon deb. Ya'ni men endi sal tajribali, yoshim unaqa hali o'zi yosh holatdan chiqqanim uchun men buni hisoblashardi. Doktor, doktorjon deb bilmayman. Lekin asosan men ko'rardim shu siz aytganda avtotexniklar, slesarlar va qolgan ishchi nimalar, prokuratura xodimlari, militsiya xodimlari doktorga bir qarashi baland tam qaraydigan odat bo'lgan. To'g'ri, endi bu muhim emas deyishingiz mumkin. Xolos, bu eng muhim emas, lekin baribir odamlar bari orzu havasida yashaydi. Odamlar yosh yigitlar yoki qizlar doktor bo'laman deganda qanday hurmatga ega bo'lay deydi. Va shunday munosabat bilan uchragandan keyin albatta yoqmaydi. Rostini aytsam, doktor kasbi shunaqaki arziydi hurmatga. Shunchaki doktorning qo'lida moshina emas, birontali pribor emas, insonning hayoti. Har bir inson hayoti ichida har bir muvaffaqiyat doktorni quvontiradi, ammo muvaffaqiyatsizlik esa ancha katta kulfatga qabul qiladi. Psixologik zarbalar tenglashtirib bo'lmaydi. Tibbiyot bilan boshqa sohalar tenglashtirish hech iloji yo'q deb o'ylayman. Va bu yerdagi xalq va oldingiz shu boshqa mamlakatlarda xalqlar, millatlar shu holatni juda yaxshi tushunishadi va doktorga albatta alohida munosabat bildiradi. Qanot aka, endi bitta savolda eshitamiz oxirida. O'zbekistonga qaytasizmi endi? Taklif qilsa? Meni fikrim, prezident Mirziyoyev mutaxassislar va shu jumladan doktorlarni ham O'zbekistonga qaytib kelsinlar. Ha, ehtiyoj katta, bu tushunarli. Lekin inobat kishini olish kerakki, tibbiyot juda yuksak rivojlangan mamlakatlarda, shu jumladan Germaniyada hozir nihoyatda doktorlarga ehtiyoj katta, doktorlarga, hamshiralarga va menimcha hozir shu ehtiyojdan foydalanib, imkoniyat boricha ko'proq 100-100lab, iloji bo'lsa 1000dan ham oshiqroq doktorlarni Germaniyaga ishga joylashishga to'sqinlik qilmasdan aksini yordam berish kerak. Xususan O'zbekistonda til markazlari, Germaniya til markazlari tayyor. Va qachondir shu doktorlar va hamshiralar albatta qaytadi yurtiga. Hammasi bo'lmasa ham, ishonchim komil, yarimdan ko'pi qaytadi. Va ular yangi bilim bilan, yangi texnologiyalar bilan va qolaversa mablag' bilan qaytishadi va O'zbekistondagi sog'liq saqlash tizimiga o'zlari ham bilimi bilan, ham mablag'i bilan, ham uskunalar bilan, ham texnologiyalar bilan investitsiya qo'shadi. Qanot Odil fikrlari edi. Endi bilmayman, bu gapga nima munosabat bildirish kerak. Karim davrida juda ko'p o'zbekistonlik vrachlar dunyoni to'rt tarafiga qarab ketishdi. Afrika mamlakatlari, Turkiya, qaytayotganlar juda oz. Qaytayotganlar juda oz va O'zbekistonda tibbiyotning buyuk kelajagini odamlar uzoq kutmaydi. Qachon o'zbekistonlik doktorlar Germaniyaga borib 10 yil, 10 yil ishlab, ulardan bittasi qaytib keladi degan deb. Bugun muhokama hal bo'lish kerak bo'lgan muammolar haqida gaplashdik. Ozodlikni qurultoyi davlat suhbatida O'zbekistonda meditsina reformasini muhokama qildik. Savol-javoblardan ko'ra savollar baribir ochiq qoldi. Bu savollarga javob berishni istasangiz, bizga yozib yuborishingiz mumkin. Eshitirishni Pragadagi studiyadan Abdulla Iskandar olib bordi. Rahmat hammaga, tinglovchilar nomidan eshitirish qatnashchilariga rahmatlar aytaman. Sog' bo'linglar. Qurultoy eshitirishi siyosiy muammolar borasida ekspert va kuzatuvchilarning davra suhbatidir. Siyosiy muammolar yechimini biz bilan birgalikda muhokama qiling.